Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Ayol yuzidagi makiyaj bilan tayammum qilsa joizmi debdilar. Agar tayammum qilishligiga ijozat bo'lgan uzr bo'lsa, yuzida makiyaji borligi uni man qilmaydi. Tayammumda bu aynan badanga tegsin degan narsa yo'q. Ya'ni albatta badanga tegadi, lekin xuddiki tahoratdagidek masalan ostiga suv tegmay qolishligi mumkin degan gap yo'q. Inson asli yuziga tuproqni g'uborni surtgan paytda mana shu yuzini g'ubor bosadi. Endi ikkinchi marta tayammum qilsa, albatta tuproqni olib o'sha g'ubor ustiga surtayotgan bo'ladi. Uchinchi marta tayammum qilsa, yana g'ubor ustiga g'ubor, yana ustiga uni g'ubor surayotgan bo'ladi. Demak, mana bu makiyaj ham xuddi shunaqa narsa. U terining ustida turganligi inshaalloh tayammumni man qilmaydi. Tayammumni tahoratga qiyoslanmasligi kerak. Masalan, tahoratda agar badanining bir qismiga suv tegmay qolsa, tahorat bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar shoshilib tahorat qilayotgan paytlarida ularning tovonlariga suv tegmay qolganligini ko'rib, "Vaylun lil aqabi minan nar" deganlar. Tovonlarga jahannamning o'ti bo'lsin degan. Suv tegmay qolganligidan. Lekin tayammumda unaqa gap yo'q. Yuzini, qo'lini hamma joyiga tuproq tegib chiqishligi kerak degan gap yo'q. Chunki bir xos ibodat xolos bu. Suvdek badanning hamma qismini bir yuvib tozalab chiqadigan narsa emas. Alloh bir buyurgan bir ibodat. Shuning uchun buni tahoratga qiyoslanmaydi. Tahoratda ham hattoki agar makiyaj bo'lsa, bu makiyaj ustidan yuvilib tahorat qilinaveradi, tamomiy ketishligi shart emas. Masalan, inson qo'li moy bo'lsa ham qo'lini yuvib tahorat qilaveradi. U moy tamomiy ketishligi shart emas. Illa agar qoplanib qoladigan bir kraskadek narsa bo'lsa, unda tahoratni man qiladi, lekin tayammumda inshaalloh bu hammasi joiz bo'ladi. Vallohu alam.